Azizlar, assalomu alaykum hammaga. Kechagi kungi tanqidiy maqoladan so'ng kechqurun bilan Baxtiyor tuman markaziga endi aynan shu sababmi, balki o'zlari ham bir fikr qilib mulohaza qilib ko'rishgan bo'lsa kerak. O'sha suv sepib mana yo'llarda changdan anchagina xolis qilib tushibdi. Rahmat e'tibor berganingiz uchun, e'tiboringiz uchun. Lekin baribir bu narsa yana takrorlanishi mumkin. Shu sabab mana bu yo'l chetidagi yashil zonalarni o'z joyiga qaytarish va bordyurlarni kesib tashlangan bordyurlarni o'z joyiga keltirish, imkon qadar mana shu pavlona daraxtini ko'proq ekib, shu shahar markazini tez o'suvchan, tez rivojlanuvchan pavlona daraxtini qo'yish ekishlikka da'vat qilamiz. Xullas kalom, mana piyodalar yo'laklarini albatta savdo shoxobchalaridan tozalashni va albatta bordyurlarni o'z joy-joyiga bilinglar kesib olib tashlab, buzilib tashlagan. Bu endi uyatda, chunki Baxtiyor tuman markazida bo'lgan, bu yuragi bo'lgan ko'cha aholiga o'tursa mana. Xullas, shunaqa gaplar.